uzun buyuk ipak yo'lidan kelayotgan karvonlar, ko'pdan ko'p odamlar mana buvamni choyxonasida qo'nib o'tishgan. Mana endi bizaga o'sha narsa otamam oshpazlik, manam, mandan keyingi ukam ham oshpazlikdan anchayin xabarimiz bor. Biz ilgari shu yerda ko'chamiz oshxona bo'lgan. Shoysub bobo oshxonasi. Ilgari butla granitsa bo'lmagan, tamoshna bo'lmagan. Mana mana shu qabristonning tepasida mana Shoysub degan buvamni choyxonasi bo'lgan. Bizaga ota buva kasb bu kasb. Bolalarim Qozog'iston fuqarosi bo'lganligi uchun men uyoni ham kuriga yerga tegsin demayman. O'zim O'zbekiston fuqarosi kindik qonim bo'lgani uchun bu yoni ham kuriga yerga tegmasin deyman. Mana sizga 5ta. Albatta. Mazasiga qaytib kelasiz. O'zi bu 3-4 kun qotmaydi, opa, yo'q-ku bu. Bemalol xotirjam yeyuring. Men har joyda tirichilik qilib ko'rdim. Xastimon territoriyalarga borib, Nora markazi ochdim. Yunusobod, Universam, 72 Yunusobod, bozorlarda ham ishladim. Ammo mashhdan boshqa joyda ishlagan kunlarim xuddi o'zimni daraximdan uzilgan yaproqdek yurganim bo'ldi. Qaytib keldim, bildim, tan oldim botmani ildizim. 7 ota buvam o'tgan joy. Va alhamdulillah bu bilan faxrlanaman.